Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun yana bir muhim mavzu haqida siz bilan suhbatlashishni niyat qilganmiz. Ehson. Ehson qilish o'zbek xalqining asrlar davomida shakllangan eng ulug' qadriyatlaridan biridir. Xalqimiz uchun saxovat, mehr-oqibat va muhtoj insonning holidan xabar olish oddiy an'ana emas, hayot tarziga aylangan fazilat desak adashmagan bo'lamiz. Shu bois yurtimizda bayramlar, hayitlar va qutlug' kunlar yaqinlashishi bilan insonlarda yaxshilik qilishga bo'lgan intilish yanada kuchayadi. Ayniqsa Qurbon hayiti arafasida bu tuyg'ular yaqqol namoyon bo'ladi. Ko'pchilik qurbonlik qilish, ehson ulashish, qarindosh urug', qo'ni-qo'shni va ehtiyojmand oilalar holidan xabar olishga harakat qiladi, chunki xalqimiz tafakkurida bayramning haqiqiy fayzi boshqalarga quvonch ulashish, muhtoj insonning diliga shodlik olib kirish bilan o'lchanadi. Qurbonlik va ehson bizda nafaqat diniy amal, balki jamiyatda mehr, muruvvat, hamjihatlik va o'zaro ishonchni mustahkamlaydigan muhim ijtimoiy qadriyatga ham aylangan. Bir insonning qilgan yaxshiligi boshqasiga namuna bo'ladi. Odamlar o'rtasidagi mehr rishtalarini yanada kuchaytiradi. E'tiborli jihati, bu masalada bizda davlat asosiy tashabbuskorlardan biri ham. Yaqinda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Qurbon hayitini nishonlash bo'yicha alohida qarori e'lon qilindi va ushbu qarorga asosan og'ir va nogironlikni keltirib chiqaruvchi kasalliklarga chalingan 10 ming nafar bolalarda jarrohlik amaliyotini o'tkazish, 2300 nafar onkologik va boshqa tashxis qo'yilgan bemorlarni tibbiy tekshiruvdan o'tkazish, davolash va jarrohlik amaliyotlari, 350 nafar bemorlarda jigar va buyrak transplantatsiyasini o'tkazish, ya'ni qimmat operatsiya, oddiyroq aytganda, ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarga omonat hisob varaqlariga mablag' kiritish, yetim bolalar, ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar va o'zi umuman mehribonlik uylari, oilaviy bolalar uylari, kichik hajmli bolalar uylari hamda tarbiyalanuvchilari va bundan tashqari vatan sarhadlarini himoya qilish yo'lida qurbon bo'lgan ota-onalarning farzandlari va boshqa qatlamlarga jiddiy yordamlar berish alohida ushbu qarorda qayd etib o'tilgan. Bundan tashqari 500 ta masjidda aholi uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida ularda zamonaviy tahoratxonalar qurish, rekonstruksiya qilish va yoki ta'mirlash hamda joylardagi qabristonlarni obod qilish kabi masalalar Prezident qarorida ham alohida e'tirof etib o'tilgan. Biz mana shunday xalqmiz, ehson qilishni yaxshi ko'radigan xalqmiz. Ayniqsa bayramlar arafasida bu yanada kuchayadigan ishtiyoq. Demak, bugun studiyamizga mana shu kabi masalalarni muhokama qilish uchun, birgalikda suhbatlashish uchun studiyamizga hurmatli ekspertlarimiz taklif qilganmiz. Toshkent shahar Chilonzor tumani Hasanxon qori masjidi imom xatibi Najmiddin domla Husanov, siyosatshunos Bektosh aka Berdiyev va advokat Ayubxon Qodirovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Avvalambor kelayotgan Qurbon hayiti bayrami bilan barchangizni tabriklaymiz. Hurmatli kuzatuvchilarimizni ham tabriklaymiz. Domla, ayniqsa bayram arafasida bizda ehsonga ishtiyoq paydo bo'ladi. Shundaymi? Shunaqa. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah. Haqiqatda ham bu yilgi Qurbon hayit arafasi xursandchilik bo'ldi yurtimizda. Yurtboshimiz tomonidan katta ehsonlar qilindi. Inshaalloh bu namuna bo'ldilar barcha xalqimizga. Endi Qurbon hayiti bilan Ramazon hayitini o'ziga xos bo'lgan odoblari bor, tartiblari bor. Albatta bu hayit xursandchilik. Ya'ni diniy bayram, xursandchilik bayram. Ana shu xursandchilik bayramini har bir musulmon inson shu ruhda o'tkazish kerak. Endi insonlar rizq borasida bir xil emaslar. Kimni rizqi keng, kimniki esa tor. O'sha maqsadda rizqi keng odam bayramni bir o'ziga xos o'tkazishi mumkin. Ayniqsa bir ziyofat, dasturxon borasida, hadya salom borasida. Rizqi tor odam esa o'ziga xos usulda ana shu holatda rizqi keng bo'lgan boylarga, rizqi tor bo'lgan miskinlar, muhtojlar, hattoki bemorlarga borib holdan xabar olib, bir hayit bilan tabriklab, bir hadya ulashish bu tavsiya qilinadi. Endi bu joyda yana bir sir borki, muhim narsa borki, hayotda ma'lum bir sabab bilan asosiy odamlardan bir ayri bo'lib qolgan, u balkim miskindir, balkim muhtoj, balkim nogiron, balkim doimiy bemordir. O'sha odamning oldiga hatto borganingizda hech narsa olib bormasangiz ham bir borishingizni o'zi uni qalbiga surur olib kiradi. Hattoki nimadir bersangiz yig'lab duo qiladi.
Shu sababdan mana 15 asrdan beri musulmon ummat buni faxr bilan, albatta fazl bilan ado qilib kelmoqda. Shunday ekan, albatta bu bayramni biz to'liq shu holda o'tkazishligimiz kerak bo'ladi. Mana yaqinda Turkiston shahrida, Qozog'istonning Turkiston shahrida Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammiti bo'ldi. Ko'pchilik hayron qoldi. Ya'ni rejadan tashqarida endi norasmiy sammit. Endi kimdir sezdi, kimdir sezmadi. Aytadi-ku, biz buni bildik. Turkiston shahrida O'zbekiston nomidan juda katta bir chiroyli masjid qurilgan ekan. Shokirjon shuni videolari ham bor edi. Demak, tushunishimiz bo'yicha aynan Qurbon hayiti arafasida ushbu masjidning ochilishi bo'lib o'tgan va buning uchun butun Turkiy davlatlar rahbarlari ham yig'ildi. O'ylaymanki, O'zbekistonning bu o'sha dunyoda qilayotgan ishlariga ham namuna sifatida ham, ya'ni bayram oldi o'ylaymizki, qozoq qardoshlarimizga shunday bir sovg'a bo'ldi. O'zbekiston xalqidan qozoq qardoshlarimizga mana shunday bir sovg'a bo'ldi. Bu ham bejiz emas Qurbon hayiti arafasida. Ya'ni boya aytganimizdek, umuman bir bayramlar arafasida bizda bir boshqacha ishtiyoq yonadi. Endi ba'zi hadyalar borki, uni yeb borasiz. Yegandan keyin yo'qolib ketadi. Shu bilan tugaydi. Lekin masjid hadya bo'lishi bu qiyomatga qadar boqiy sadaqa joriya inshaalloh. Domla, mana endi sadaqa haqida gap ketgan ekan, ehson sadaqa haqida shu haqida bir ma'lumot bersangiz, ya'ni dinimizda ehson va sadaqa, uning turlari, hukmlari. Shariatimizda xayr ehson masalasi bu o'ta muhim masala, chunki bevosita bu moliyaviy holga bog'liq. Alloh taolo inson zotiga aql berib, o'sha aql insonni to'liq yo'l topishiga kifoya qilmaydi aslida. Shu sababdan Alloh taolo din shariat yuborgan. Hattoki din orqali, shariat orqali zakot, ehson, sadaqa o'zi nima, qachon beriladi, kimga beriladi, qancha, qay holatda, hammasi ochiq-oydin zikr qilingan dinimizda. Shunday ekan, ehsonlarning eng ulug'i bu albatta zakot. Zakot shariatimizda moli shariat ko'rsatgan nisobga yetsa, endi unga berishlik farz bo'ladi. Sadaqalar bor, infoqlar bor va ehsonlar bor. Ana endi mana shu sadaqalar, ehsonlar, demak, infoqlarni kim beradi va kimga beradi? Albatta zakot yuqorida aytdik, bu farz. Lekin sadaqa, infoq, ehson bu farz, ixtiyoriy ibodat bu. Ana shu holatda mol egasi avvalambor haqli insonni topadi. Haqli inson o'zi kim degan savol tuyuladi. O'sha mol egasi yashab turgan avvalambor o'sha hudud birinchi o'rinda uni o'zini ahli. Ahli deganda kimdan nazar? Masalan deylik, birinchi ota-ona. Ota-ona haqlik. Tug'ishgan aka-ukalar haqliq. Bu yoq endi ketadi, qarindosh, qo'shni, yaqinlik darajasi. Yaqinliga boshlanadi. Ana shunda haqiqatda ham o'sha ehson bilan sadaqa oluvchi odamni haqlik bo'lgan tomoni biroz tekshirish kerak, bilish kerak. Masalan deylik, sadaqa oluvchi odam o'zi so'raydigani bor va so'ramaydiganlari bor. Ya'ni hayo jihatdan so'ra olmaydiganlari bor, iffat uchun so'raydiganlari bor. Shunda o'sha so'raydigani ham, so'ramaydigani ham tekshiriladi shariy tarafdan. Haqli ravishda tekshiriladi. Masalan qanaqa? Masalan deylik, bizda miskin deyiladi yoki muhtoj deyiladi. Miskin degan inson o'zi kim deganda, miskin degan inson shunaqa insonki, uni bugun yeyman desa, uni yeyishga narsasi yo'q. Aniq emas. Aniq emas. Muhtoj, ya'ni bir kunligi ham aniq emas. Aniq emas. Hech narsasi yo'q. Bu miskin deyiladi shariatda. Ana shunday insonlarga demak sadaqa qilinishi kerak. Bu miskin bo'lmaganlar zimmasiga hatto majburiyat ham kerak bo'lsa jamiyatda. Majburiyat ham. Masalan, bir masala borki, bir miskin bor ekan. Bir miskinni ochligidan demak quvvati ketganligini ko'rib qoldi. Ko'rgan odam o'zi miskin. O'zi miskin. Shu miskinning zimmasiga nima majburiyati bor desa, borib xabar qilish majburiyati bor ekan. Boshqaga. Ya'ni shunday holga tushganini. O'shani xabarni birovga borib aytish kerak, buni zimmasida, miskin zimmasida. Hatto bu miskin ham ozod bo'lmayapti bundan. Bo'lmayapti. Shu darajada. Endi o'sha haqlik miskinni topish mulk egasini vazifasi hisoblanishi kerak. To'g'ridan to'g'ri emas.
Ya'ni u so'rab kelganda berish to'g'risida aytmayapsiz siz. Ha. Hozir topishni aytyapsiz. Ha. Kerak bo'lsa. Ha, o'sha miskin, muhtojga infoq, ehson, sadaqa qilaman degan odam avvalo topsin. U kim o'zi u? Yani topgandan keyin, tasdiqlangandan keyin ana unga nimadir berish kerak. Albatta holdan kelib chiqib. Endi ehson bilan sadaqalarni, infoqlarni o'rtaga turib, vosita bo'lib, vakil bo'luvchi shaxs ham bor. Bu mumkin. Mumkin. Masalan deylik, mol egasi bir kishiga ishondi. Ishonida mana ko'ngliga atagan niyati bor ekan. Ehson, zakot, sadaqa, hatto nazr ham bo'lishi mumkin. Shuni o'rtaga turgan vakilga agar bu mol egasi ishonsa, vakil uni olib borib beradi. Olib borib beradi. Endi haqiqatda ham shu vakil zimmasida uni asl egasi yetkazish majburiyati bor. Endi mabodo ehson berilganda yoki zakot deylik, ato qilinganda mol egasidan haligi vakil uni olib borib bermadi asl egasiga. Shunda zakot egasidan soqit bo'lmaydi. U lekin ishontirib oldik bu domla. Ha, bu yerda aldov bo'ladi endi. Ana shu sababdan o'sha o'rtaga turgan vakilni aniqlash, qalban tasdiqlash bo'lgandan keyin unga bersa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Ya'ni o'rtada men vositachiman dedi. Haqdorni topaman dedi. Men unga ishondim. Men unga molimdan deylik o'sha kerakli qismini berdim. Lekin u olib bormadi. Bo'lmadi. Men javobgarman. Bu soqit bo'lmaydi egasi. Mendan soqit bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Endi ana olgan odam, bu odam yolg'onchi bo'laveradi, gunohkor bo'laveradi, lekin asl mol egasidan ado qilish xizmat soqit bo'lmaydi. Demak, o'rtadagi vositachining ham o'ta ishonchlisini topish mumkin. Ana shu masala, ana shu muhim masala. Shu muhim masala. Shu sababdan shariatimizda, dinimizda Alloh taolo Qur'oni Karimda zakot kimga berilishi kerak? Buni ham o'zi alohida aytib qo'ygan. Hammaga emas. U kim? Haqli inson qaysi holatda aniq bo'lgandan keyin unga ato qilib beriladi zakot masalasi. Endi bizda asosan xalqimiz ko'proq sadaqa qilishadi. Zakot beruvchi qatlam kam, sadaqa qiluvchi ko'proq. Endi bu tabiiy. Tabiiy bu. Masalan, deylik bir kishi tush ko'rsa sadaqa beraveradi. Ha, shunday. Ya'ni u holidan ham qarab o'tirmaydi. Ha, beraveradi. Endi shu sadaqa beruvchi odam, fuqaromiz, musulmonlarimiz sadaqa oluvchi odamni izlab borish kerak aslida. Hayotiy misol masalan deylik, bir kishi aytadiki, men deydi sadaqa bermoqchi bo'ldim. Mahallamda bir xonadonga bordim. Borsam deydi, mahallada yashaydigan haliga mahalladoshimning uyida gaz yo'q ekan deyapti. Uy sovuq deyapti. Nega sovuq desam, chunki yoqishga pul yo'q. Unda men ta'sirlandimda, hatto gazini ham to'lab berdim deydi. Hatto ko'proq qo'shib berdim yonimda, ya'ni yana ko'proq deyapti-da. Demoqchimanki, albatta sadaqa beruvchi shaxs oluvchining oldiga borgan yaxshiroq nisbatan. Ham o'rtada mehr muhabbat ham mustahkamlanadi. Asosiy sabab shu. Farqlar ham kamayadi-da. Kamayadi. Domla, tekshirish masalasini aytdingiz. Endi shu biroz noqulay holat borki, qanday tekshiramiz degan masala borda. Ya'ni so'rovchini yoki mana beramiz deyapti. Ikki xil masala bor. Birinchidan o'sha haqdorni tekshirish masalasi, ikkinchisi o'rtada vositachiman deganni tekshirish. Qandaydir ishonmayapsanmi degan narsa yoki unda bermay qo'ya qol degandek bir javobdan odam biroz qo'rqadi. Mana shu jihatda musulmon inson o'zini qanday tutish kerak? O'zi bu joyda haqiqatda ham o'rtada turgan odam zimmasiga buyuk mas'uliyat, majburiyat bor. Chunki bu yerda hozir o'rtaga turgan odamda ikkita odamni xizmati ketyapti zimmasida. Biri haligi olgan xayr ehson miqdorni egasiga nisbatan, ikkinchisi ana miskinga nisbatan. Ikki kishi majburiyati bor. Shunda haligi mol bergan odam eng avval birinchi nasihatimiz, shar'iy nasihatimiz o'zi olib borib bersin boyagi holatga. O'zi bergani demak yaxshi. Yaxshi. Chunki insonni ko'rib biroz ta'sirlanadi-da. Agar mabodo u odam meni biladi, ko'radi, taniydi, shu menga ehson bergan deydi, bilmasin desa, vakil tayinlaydi. Vakil ishongan shaxs bo'lishi kerak. Haqiqatda ham vakilga bu odam qalban ishonsa, vakilga uni beradi. Endi vakil zimmasiga uni olib borib berish, to'g'ri olib borib berish zimmasi bunga yuklanadi vakil zimmasida. Ana endi boyagi agar vakil zimmasiga yuklatilgan xizmat to'liq ado qilinmasa, albatta zimmada gunoh bo'lib qolaveradi, haq zimmasi qolaveradi.
endi u sadaqa joyiga yetib bormagani uchun egasini soqit bo'lmaydi. Endi bu yerda boshqa masala ham bor. Niyat bor-ku bu yerda. Niyat shuki, demak, ehson beruvchi inson niyat qilib bo'ldi. Sabab bilan vakil uni olib borib bermadi. Agar niyat haqiqatda ham xolis bo'lsa, bu inshaalloh o'tadi. Lekin vakilga nisbatan qalbida shubha bo'lsa, menga nima berdim-ku, mendan ketdi. Mendan soqit bo'ldi desa, unda bo'lmaydi. Soqit bo'lmaydi unda. Shu sababdan albatta ehsonni olib boruvchi vakil tanlashga ham juda ehtiyot bo'lish kerak. Shu qismigacha shu qattiq tartibga solingan ekanda. Solingan. Ya'ni biz ko'pincha hali mendan ketgandan keyin tamom deb qo'yamizda. Agar sadaqa deylik 10 so'm bo'lsa, egasidan vakilga 10 so'm o'tsa, yetkazish sharti bilan 9 so'm borib, 1 so'm bormasa to'liq bo'lmaydi. Shunda ham bo'ladi. To'liq bo'lish kerak. Shu sababdan inshaalloh bu narsa o'sha miskin odamni bir ehtiyoji chiqqani uchun vakilga ham, beruvchiga ham nima to'liq ajiz bo'ladi inshaalloh. To'g'ri, boya siz shu yaqindan dedingiz, shu atrofdagidan dedingiz. O'zimman kimlarga berish kerak bu narsani? Kimlar asosiy haqdor va ular qolmasa? O'zi eng avvalambor sadaqa birinchi ahldan boshlanadi. Albatta ahl deganda oila a'zo, ota-ona. Demak, ota-ona, ahl, yaqin qarindoshdan uni oluvchi haqli inson qolmayapti. Biroz imkonlari yaxshi. Endi chetga o'tadi. Chet qanaqa? Qo'shni, o'ng qo'shni, chap qo'shni, orqa, yon, keyin undan keyingilar. Mahalla. Ana borib inshaalloh qarabsizki, o'sha jamiyatda o'rtada bir mehr, muhabbat rishasi mustahkamlanadi. Viloyatdan tashqariga chiqa olmay qoladi demoqchisiz-da oxir. Xuddi shunda. Chunki baribir kimdir chiqadi-da. Chiqadi. Endi o'zini yashab turgan hududidan chetga chiqishni ham sharti bor. Qanaqa shart desa, mana birov Toshkentda yashayapti. Samarqandda uning akasi yashaydi. Unga bersa bo'ladi. Bu unga joiz, mumkin. Alohida shartlar bormi? Bor. O'sha viloyatga, bir shahardan ikkinchi shaharga chiqish uchun shartdan bittasi mana shu bo'lishi kerak. Qarindosh, bilgan bo'lishi kerak. Haqiqatda bugungi kunda mana deylik, bizni yaqin farzandlarimiz chetda o'qiyapti. Ularga albatta chiqarishimiz kerak. Bu durust, bu joiz. Qarindoshimizning farzandi bo'lishi. Bu durust, bu joiz. Ilm olyapti, talib ilmlar. Bunga ruxsat, bunga mumkin. Ammo nega mana shu ko'proq hududga e'tibor berilgan? Ya'ni sadaqotlarni, xayr ehsonni yaqindan qarindosh urug' tushunarli. Qarindosh urug' hammasi boy badavlat. Lekin albatta keyin mahalla, shahar mana shu. Chunki bizning shariatimizda, dinimizda demak eng avvalo yashab turgan hudud inobatga olinadi. Shu sababdan eng avvalo o'zimiz uyimiz isloh qilinishi kerak, keyin qo'shni, undan keyingilari. Shu ma'noda. Endi muqaddas bayramni shu hayit bayramlarida birida domla mana demak hayit bayramlarida asosiy o'ziga xosliklaridan biri Ramazonda hammamiz zakotni o'ylaymiz. Qurbon hayitida qurbonlikni o'ylaymiz. Zakot mana tushuntirib berdingiz. Endi qurbonlik haqida. Chunki oldimizda turgan ishlardan biri shu haqda. Qurbonlik haqiqatda ham buyuk ibodat. Bir hayvon sababdan Allohga yaqinlik qilishlik. O'zi qurbon degani ham ma'nosi o'zi yaqinlik degani shu. Ya'ni hayvon sababdan banda Allohga yaqin bo'ladi. Demak, so'yilgan hayvonni go'shti ham, qoni ham Alloh taolaga yetib bormaydi, kerak emas. Alloh taolo yemakdan muhtoj zot, xoli zot, albatta bu insonga kerak. Qurbonlikka albatta so'yiladigan hayvon demak dinimiz ta'limoti bo'yicha barchaga ma'lum zikr qilib aytilgan 7 kishi bo'lsa demak mol so'yishadi, 5 kishi ham so'yishi mumkin, yo tuya so'yishadi, 1 kishi esa qo'y so'yadi. Shunda so'yilgan hayvonni 3dan birini ehson qilish kerak. Mana shu ehson qilinganda albatta muhtojga berish kerak. Bu boyigi shartlarga, ya'ni o'sha qurbonlikning shartidan bittasi mana shu. O'sha qurbonlikka so'ygan odam o'sha so'ygan qo'yidan 3dan birini o'ta muhtojini topib beradi. Xuddi sadaqaning shartidagi. Beradi. Yana bir qismini muhtoj emaslarga beradi. Qolganini esa o'zi yeydi. Qarabsizki, jamiyatda haligi bir go'sht sababdan
muhtoj bo'lmagan inson bilan muhtoj ham o'rtasida nima rishta bog'lanishga sababchi bo'ladi. O'sha sababdan dinimiz, shariatimizda inson faqatgina o'zini o'ylash kerak emas degan qoida bor. Shu ma'noda mana azaldan bunga 15 asr bo'ldi. Musulmon ummat buni faxr bilan ado qilib kelishyapti. Albatta o'sha Qurbon hayiti kunlarida 3 kun ko'proq go'sht tarqatiladi. Chunki qurbonlik qilinadi. Qurbonlik uchun ham. Shu sababdan bu qurbonlikka biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Albatta iloji boricha o'sha muhtoj insonga o'zimiz olib borib berishimiz kerak. Xuddi sadaqa kabi. Bervorish ham durust vakil orqali, lekin o'zi olib borgan yaxshiroq. Yaxshiroq. Nimaga? Asosan shariatimiz, dinimizni bunaqa ehsonni asosiy maqsaddan biri jamiyatda mehr muhabbat rishtasi uchun joriy qilingan. Aytiladi-ku o'zi, biroz balki hangoma, hangoma emas. Inson ehson quli deyiladi-yu, baribir hadyani yaxshi ko'radi-da baribir. Masalan, birov aytadi, 3 kilo go'sht ko'tarib kelsa, baribir chiroyli ko'rinadi. Albatta. Yaxshi ko'z yaxshi ko'rinadi. Domla, keyin ba'zan eshitib qolamiz, mana shu qurbonlik masalasida, bir qo'yni ikki odam nomidan degan, ikki odam deganda qanday? Bir vafot etgan, bir tirik odamning nomidan deb gapirgan gaplarni eshitib qolyapmiz-da. Shu haqda ham yo'q, endi asosan bu narsa qurbonlik tirik inson nomidan qilinadi. Chunki o'lgan odam o'tgan bo'lsa, nomidan ehson qilsa bo'ladi. Masalan deylik, otam o'tganlar deylik, otamiz o'tgan, onamiz o'tgan. O'sha muhtoj insonga borib go'sht qo'y beradi. Uni nazr qilib ataydi, uni beradi. Bu joiz. Tirik inson nomidan bitta qo'y so'yiladi. Ya'ni bu jamlab bo'lmaydi. Tirik inson nomidan bitta qo'y so'yiladi. O'shanda ham o'sha qo'y so'yuvchi shaxsini to'plagan puli zakot nisobiga yetgan bo'lsa, bitta qo'y so'yiladi. Bu sharti bor. Bu sharti bor. Shunda tirik inson nomidan bitta qo'y so'ysa joiz. Endi o'lgan inson nomidan men niyat qilganman desa, u niyat to'g'ri. Faqat uni alohida qo'y olib so'yish kerak. O'zi nomiga qo'shib bo'lmaydi. Qo'shish kerak emas. Shunda uni ruhiga bag'ishli qilinadi, inshaalloh savob yetib boradi. Faqatgina o'sha go'sht haqli insonlarga yetib borish sharti bilan. Pulini berib qo'yishchi masalan. Pulni bersa ham bo'ladi. Ehson niyat qilgan bo'lsa bo'ldi. Agar men aynan o'tgan otamning nomidan qo'y qurbonligini niyat qilganman desa, uni qo'y bo'lishi kerak. Yoki pul bo'lsa, pul ham bersa bo'ladi. Endi hozir mana qurbonlik masalasida ko'pincha pulini bersa, nomidan qurbonlik qilish degan masala, shuni ham hukmlari haqida to'xtalib o'tsangiz. Endi bu narsa masalan deylik, bizda o'sha pulini birov berib yuborsa-da, u qurbonlik qilaveradi. Bu narsa ishonch o'rtada bo'lishi kerak faqat. Ya'ni o'sha boyagi vositachi masalasi. Misol uchun mana bizda vaqf xayriya fond jamoat fondi boshqaruv jamg'armasi ishonchli bir vakil deylik, unga pulni o'tkazasiz, ular qo'yni so'yib haqli insonga berishadi. Demoqchimanki, o'sha pulni birovga bergan vaqtida o'sha inson aniq bilish kerak, tayin bo'lish kerak va insonni kimlarga berishini ham biroz bilish kerak. U kimga beradi? Agar mabodo o'sha vakilga nisbatan qalbida shubha bo'lsa, gumon bo'lsa, berish kerak emas. Ya'ni vakil shuni yetkazdimi degan shubha uni barbod bo'lishiga yetadi. Xuddi shunday. Ular ado qilinmaydi u. Uni tekshirish kerak. Tekshirish kerak. Ya'ni sadaqat yoki qurbonlikni undan chiqib ketganini o'zi kifoya emas. Kifoya emas. Agar o'sha vakilga nisbatan beruvchining ko'nglida biroz gumon, yomon qarash, shubha qilsa ham mendan ketgani soqit desa, unda u tushuncha noto'g'ri tushuncha bo'lmaydi. Endi bu masalalarda ikkinchi taraf ham bor ekan. Ming afsus, ya'ni shu vaqtgacha, balki so'nggi yillargacha bunday mavzu yo'q edi aslida. Ming afsuski biz majbur bo'lyapmiz hozir ehson va ayrim hollarda terror so'zlari yomon kelib qolyapti. Bu juda ham yomon, bu juda ham afsuslanarli. Biz doim istardikki dinimizning bunday ibodatlariga yaqin kelmasa degan, lekin ming afsus, mana yaqinda chiqqan xabarda Buxoroda bir oila terrorizmni moliyalashtirishda ayblangan. Oila ayblangan va bu o'g'il ortidan. O'g'il demak Suriyadagi bir xalqaro terroristik tashkilot safiga borib qo'shilgan. O'sha yerda u yuribdi, oxir oqibat bu yerda Buxorodagi otasini ham bunga aralashtirib qo'yadi. Otasi u yerga pul jo'natadi va hokazo, va otasi o'g'lini ortidan 10 yilga qamalib ketadi. Men shunday degan bo'laman. O'g'lini ortidan 10 yilga qamalib ketdi. Mana hozir suratlarni chiqarishadi. Ming afsus. Avvallari biz yoshligimizda eshitardik, bo'lardi-ku o'g'rilarning oilasi.
otasi o'g'ri bo'lardi, keyin bolasi ham shunga tortib ketardi. Lekin bu yerda aksincha boladan otaga bu narsa bo'lib, mana otasi qamal va 8 nafar adashmasam shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 155.3 moddasi bilan tergov harakatlari olib borilyapti. Endi u insonlar bilganmi, buni bilmaganmi va ular terrorizmni moliyalashtirishda ayblanmoqda. Endi studiyamizda bizning advokat do'stimiz bor, demak Ayubxon Qodirov. Assalomu alaykum Ayubxon, xush kelibsiz. Endi mana masalaning shu taraflarini ham biroz suhbat qilsak-da. Mana hozir ayblanyapti boyiga 8 nafar odam terrorizmni moliyalashtirishda. Bu o'zi qanday modda va Xudo saqlasin, nima bilan bunga tushib qolish mumkin? Bu modda aholi o'rtasida ko'p tushunchaga ega bo'lmagan deb o'ylayman. Nimaga desangiz, bu aholi o'rtasida misol uchun firibgarlik, o'g'irlik yoki bezorilikka o'xshagan jinoyatlarda tushuncha bor. Lekin bu modda bo'yicha yurtdoshlarimiz o'rtasida tushuncha yo'q. Shuning uchun bu moddani o'ziga dispozitsiya, undan tashqari jazo sanksiya qismini o'qib eshittirsam tushunarli bo'lishi uchun, ya'ni 155-modda 155.3-modda terrorizmni moliyalashtirish. Terrorizmni moliyalashtirish, ya'ni terrorchilik tashkilotining mavjud bo'lishini, faoliyat ko'rsatishini, moliyalashtirilishini, terrorchilik faoliyatida ishtirok etish uchun xorijga chiqib ketishni yoki O'zbekiston Respublikasi hududi orqali harakatlanishni ta'minlashga, terrorchilik harakatini tayyorlash va sodir etishga, terrorchilik tashkilotlariga yoxud terrorchilik faoliyatiga ko'maklashayotgan yoki bunday faoliyatda ishtirok etayotgan shaxslarga bevosita yoki bilvosita har qanday mablag' vositalarini, resurslarni berishga yoki yig'ishga, boshqa xizmatlar ko'rsatishga qaratilgan faoliyat deb bu birinchi qismda ko'rsatyapti. Shu moddani hozir uzundan uzoq qilib o'qib berdim. Bunga nima sabab? Faqatgina terrorizmni moliyalashtirish faqat pul berish bilan emas, yoki boshqa hozirgi o'qib eshittirilgan harakatlar bilan ham sodir etilishi mumkin. Bu moddani birinchi qismini jazosi 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bu hozir eng yengilini aytyapsizmi? Bu hozir eng yengili. Undan tashqari ikkinchi moddasi o'sha harakatlar takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan mansabdor shaxs va boshqa harakatlar bilan sodir etiladigan bo'lsa 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Endi buni e'tiboringizga qaratmoqchi bo'lgan joyim, bu boshqa moddalardan bu moddaning farqi, moddalar og'ir, ijtimoiy xavf katta bo'lmagan, uncha og'ir bo'lmagan, og'ir, o'ta og'ir turga bo'linadigan bo'lsa, bu modda og'ir va o'ta og'ir turga bo'linadi. Boshlanishidan. Boshqa moddalarda misol uchun axloq tuzatishlar yengilroq jazo nazarda tutilgan bo'lsa, bu moddada faqatgina og'ir, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bu moddani misol uchun aytishimiz mumkinki, agar shaxs boya domlamiz aytgandek ehson qilaman degan maqsadda, misol uchun biron bir tashkilotni yoki shaxsni hisob raqamiga pul tashlanadigan bo'lsa va u huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan aniqlanadigan bo'lsa, tergovga qadar tekshiruv harakatlari hamda dastlab tergov harakatlari o'tkaziladi. Endi misol uchun aytaylik, shaxs yaxshi niyatda savob olish uchun ehson qildi, ya'ni o'sha shaxsning yoki biron bir tashkilotning plastik kartasi yoki hisob raqamiga pul o'tkazdi. Bunda tekshiruv harakatlari u shaxsning haqiqatdan terrorizmni moliyalashtirishga maqsadi bo'lmaganligini aniqlaydi. Endi bu narsalar hammasi hozir texnologiya bo'lganligi uchun hamma hisob kitoblar, pul kirim chiqimlari elektron bazada qolganligi uchun, elektron bazada saqlanib qolganligi uchun o'sha taraflama tekshiriladi. Hozir misol uchun shaxslar o'zini oqlash uchun yoki aybsizligini isbotlash uchun meni xabarim yo'q edi deyishi mumkin. Lekin ular nomidan ular qilgan harakatlari, elektron bazadagi harakatlari javob beradi. Misol uchun aytaylik, bir shaxs o'zini haqiqatdan terrorizm moliyalashtirishga xohishi bo'lmaganligini, uni mana qo'lidagi eng katta uni foydasiga yoki zararga ishlaydigan telefoni isbot qiladi. U telefon tekshirilgan vaqtda u misol uchun terrorizmga qiziqqan moliyalashtirishga. Unda har bitta ko'rgan, qidirgan nimalari, ma'lumotlari qoladi telefonda. O'sha orqali endi buni aniqlash juda ham ko'p usullar bor. Unga tergov organi baho beradi va shu modda bilan qaysi qismi bilan javobgarlikka tortilishini tergov xulosasida, ya'ni yakunida ayb e'lon qilish bilan yakunlaydi. Siz aytmoqchisiz, shunday ko'rindi, ko'r-ko'roni uni qamab yuboriladi degani emas. Yo'q, dastlab tergov harakatlari o'tkaziladi. Faqat endi qarang, biroz boshiga qaytamiz. Men sizga savol berganimdek aytdingizki, mana shu modda biroz bee'tibor qaralgan yoki bu haqda ma'lumotlar kamroq dedingiz. Nega? Yo'q, endi buni bee'tibor emas, kamroq. Xudoga shukr, mana O'zbekistonimizda tinch davlat,
o'sha statistikaga ham qaraydigan bo'lsak, tinch davlatlarda orasida birinchilar qatorida turadi. Bizda bu modda ko'p uchramaydi. U xudoga shukur deb shu ma'noda aytyapman. Firibgarlik ko'p bo'lishi mumkin, o'g'irlik yoki bezor. Nafs bor joyda firibgarlik. Da, shunday. Lekin bu modda xudoga shukur kam bo'lgani uchun shunga yarasha aholini o'rtasida, yurtdoshlarimiz o'rtasida bu haqda tushuncha kam. Tushuncha ham kam eshitadigan. Da, kam eshitadigan. Chunki bu tarqalmagan. Xudoga shukur. Ammo tarqalsa bu lekin bu juda yomon oqibatlarga olib keladigan holat. Shunaqa. Mana endi yana bir masala siz aytib o'tdingiz, ya'ni bu narsani bilib yoki bilmasdan qilish masalasi. Bilmasdan qilsa nima bo'ladi? Endi hozir tushuntirmoqchi bo'lgan narsam, misol uchun shaxs biron bir ijtimoiy xavfli qilmish sodir etayotgan vaqtda uni harakati ikkita holatda tavsiflanadi. Uni qasddan sodir etilganmi yoki ehtiyotsizligi orqasidanmi? Shaxs agar ehtiyotsizlik orqasida ham biron bir narsani, biron bir jinoyat yoki ijtimoiy xavfli qilmish sodir etadigan bo'lsa, uni javobgarlikdan ozod etmaydi. Aytaylik, unda misol uchun men bilmabman, beparvolik qilibman yoki o'zimga o'zim ishonibman degan holatda ham biror ijtimoiy xavfli qilmish sodir etadigan bo'lsa, u javobgarlikdan ozod qilmaydi. U biron bir holat sodir etyaptimi, o'ylashi, fikrlashi, uni tekshirishi va baho berishi kerak. Shu holatdagina, endi bu aytmoqchi bo'lganim, har xil jinoyat, misol uchun terrorizm moliyalashtirish ham hech qachon bir xil holat sodir etilmaydi. Kimdir telefon orqali yuboradi, kimdir gaplashadi, kimdir e'longa qarab pullar yuboradi. Shuning uchun unga tergov organi alohida yondashib, tegishli tergov harakatlari, eksperimentlar, so'zlashuvlarni hammasini bir joyga jamlab turib, oxirida baho beradi. Shu moddalar bilan. Undan tashqari mana terrorizm moliyalashtirish degandan tashqari aytishimiz mumkin, misol uchun savol berishingiz mumkin yoki kuzatuvchilarda savol tug'ilishi mumkin. Mana shu haqida xabar topdi, lekin moliyalashtirmadi. Pul o'tkazma qilmadi, hisobiga pul tashlamadi, lekin shundan xabari bor edi. Unga javobgarlik bormi degan savol tug'ilishi mumkin. Misol uchun, u bo'yicha ham javobgarlik bor. Jinoyat kodeksining 155(1)moddasida tayyorlanayotgan yoki sodir etilgan terrorchilik harakati to'g'risidagi ma'lumotlar va faktlarni xabar qilmaslik. Endi bu aynan sodir etiladigan yoki sodir etilishi rejalashtirilgan holat haqida aytgan. Bu haqda endi aytmoqchi bo'lganim, terrorizmning moddalari faqat bu bilan o'z ichiga qamrab olmagan. Agar o'zi uchun to'liqroq ma'lumot olaman degan odam mana shu Jinoyat kodeksining 155(moddasidan prim moddalar bilan tanishsa to'liqroq tushunchaga ega bo'ladi deb o'ylayman. Endi o'zi aslida iloyim ish tushmasin hech kimmi, ya'ni aytadi-ku, hech qachon jinoyat kodeksini ochib qarashga ehtiyoji bo'lmasin hech qachon iloyim. Faqat shu yaxshi narsalarni e'tibor beraylik. Lekin ming afsuski so'nggi vaqtlarda endi ijtimoiy tarmoqlar rivojlangandan rivojlanib boryapti. Bugun deylik, shunday oddiy targ'ibot emas, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p narsalar hal bo'lib ketyapti. Ayniqsa sun'iy intellekt mana hozir chiqdi. Aslida bu insoniyatning juda katta yutug'i, lekin ming afsuski deepfake'lar masalasida ham u oldimizda turibdi va o'sha ehson yig'ish masalalarida bugun ko'ryapmizki, firibgarlar o'zi bir navi edi. Mana ko'ryapmiz o'sha kartalardan pul o'g'irlashlar va hokazo bir nimalarni yoki o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lib ketdi-ku, uyimdan ayrildim deb keyin yana boshqa narsaga uni ishlatgani pulini. U endi bir navi. Unda bergan odam yutqazdi, qalbi ozorlanadi, tamom. Endi Xudo saqlasin, bu pulini agar yomon joyga o'tkazib qo'ysa-chi, bunga qo'shimcha unga huquqiy oqibatlar ham keltirib chiqaradi. Bu haqda yana sizga alohida savollarimiz bor. Ayxon aka ost studiyada demak siyosatshunos dotsent Bektosh Keberdiyev bizga qo'shildilar. Assalomu alaykum Bektosh aka. Va alaykum assalom. Bektosh aka, endi aytaylik-ku, nima qilaylik? Ming afsuski mana shunday muqaddas bayramlarimiz atrofida ba'zi mavzularga tegishga to'g'ri kelyapti. Chunki so'nggi vaqtlarda bu kuchayyapti. Insonlarning hissiyotlari, ularning savob talabligi, saxovat peshaligidan foydalanib ba'zi birlar foydalanyapti. Bektosh aka, endi ijtimoiy tarmoqlar bugun ochiq, hammasi ko'rinib turibdi. Avvallari terrorizm va ehson yonma-yon kelmasdi Bektosh aka. Albatta. Terrorizmni homiylari to'g'risida gaplar bo'lardi. Ularning chetdagi homiylari, tashqaridagi, g'arbdagi va hokazo bo'lardi. Lekin so'nggi vaqtlarda terrorchilar ehsonga e'tibor beradigan bo'lib qolibdi. Bu masala haqida siyosatshunoslarimiz fikri. Albatta, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Xalqimiz azaldan juda bir sadaqa qilishga bir moyil,
ezgulikka juda bir moyil xalqmizda, o'zi doim birovga yaxshilik qilishni, kambag'allarga yordam berishni, muhtojlarni qo'llab-quvvatlashni xohlaydigan xalqmiz. U boy bo'ladimi, kambag'al bo'ladimi, kambag'al odam ham sal imkon topsa shunday bo'ladi, lekin so'nggi paytlarda albatta turli xil holatlar ko'payib ketib qolyaptiki, bu hammamizni o'ylashga majbur qiladi. Nima uchun? Masalan, ayniqsa bayramlar oldida shunaqangi chaqiriqlar ko'payib ketib qoladi, Qurbon hayiti yoki ro'za Ramazon oylarida masalan turli xil joylarda yuramiz, turli xil odamlar bilan gaplashaman va ularning soddaligini ko'rib hayron qolaman. Bir tanishimiz aytayaptiki, men deydi, falon pul o'tkazdim Saudiyaga va u yerda 2 tami 3 ta xurmo daraxti ektirdim dedi. Men aytdim, uni o'zimizda ektirsangiz bo'lmasmidi desam, endi u Saudiyada dedi qanchadan qancha hojilar yuradi, issiq joylarda daraxt ektirsam uni savobi menga katta-da. Men aytdim, qayerdan bildingiz buni desam, men ijtimoiy tarmoqlardan, internetdan o'qidim, internetda eshitdim degan gaplarni gapirib qoldi va keyin to'g'risini aytsam tushuntirib berishga majbur bo'ldim. Birinchidan, aka dedim, Saudiya Arabistonining puli bugungi kunda milliard dollarlar bilan baholanmaydi, trillion bilan baholanadi. Ya'ni Saudiya Arabistonida shunchalik haligi puli, iqtisodiy, moliyaviy imkoniyatlari kattaki, O'zbekistonday va O'zbekistondagi oddiy fuqarolarning puliga qarab qolgani yo'q. Xohlasa ular imkoniyatini qilib butun Saudiyani bog'i bo'stonga aylantirishni boshladi. Demak, sizni bitta ikkita xurmo daraxtga yuboradigan pulingizga ehtiyoji qolgani yo'q. Birinchidan, ikkinchidan, o'zimizda savob qilaman desangiz, o'zimizda mana Toshkent shahrini, keling Toshkent shahar atrofini, respublikani bog'i bo'stonga aylantirish uchun 4 ta daraxt olib borib bir joyga ekib keling, yo bir bog'bonni qo'liga pul beringda, o'sha pulingizni yarmini maktabga olib boringda, maktabga berib yoki 4 ta daraxt olib borib maktab hovlisiga mana shu 4 ta daraxtni ekmoqchiman. Buning nima savobi yo'qmi? Orolbo'yi mintaqasiga O'zbekiston hukumati milliardlab mablag' ajratib, xalqaro donorlarni jalb qilib, Orolbo'yini bugun nima deydi, ko'kalamzorlashtirish uchun qanchadan qancha saksovlik qilyapti. Nima bu savob emasmi? Bu gunohmi? Haligi tushuntirib berganimdan keyin tushunib qoldi-da, ya'ni bu yerda bilasizmi, 2 xil holat borda xalqimizda. Birinchisi, haqiqatda bilib bilmasdan, ya'ni ko'pchiligi bilmasdan mana shunday holatga qo'l urib qo'yadi. Ikkinchisi, haqiqatda endi bu maqsadli tarzda. Nima uchun aytyapmizki, o'zingiz bitta so'zni ishlatib o'tdingiz, hissiyot degan masala. Ya'ni butun dunyoda bugungi kunda ko'plab oddiy so'z bilan aytganda mashinnik deymiz yo firibgar deymiz. Firibgarlar bugun bu transmilliy darajaga aylanib ulgurdi. Bu faqat O'zbekistonda ko'chada ikkita uni buni aldab yurgan emas. Endi Turkiyada, Iordaniyada, Misrda, endi u davlatlarning sha'niga til tekkizmagan holatda aytyapmiz albatta. Suriyada, Saudiyada, falon joyda o'tirib oladida, endi biz deydi mana shunday loyihalarni amalga oshiryapmiz, savobdan quruq qolmayin desangiz, albatta mana shunga pul ajrating deydi. Birontasi o'sha xorijdagilar aytmaydiki, avvalo o'zingizni, yurtingizni obod qiling, o'zingizni yurtingizda daraxt eking, muhtojlarga yordam bering. Muhtojlar mana shunday bolalar uylari bor, qariyalar uylari bor, maktablar bordir. Masalan, yoki remont qilinishi, qayta qurilishi kerak bo'lgan maktablar bordir, kasalxonalar bordir. Ularga yordam qiling degan qarang, chaqiriq yo'q. Nima bu, nima islomdan ajratib qo'yilgan holatmi? Yo'q, bu mana domlamiz aytib o'tganlaridek, demak, musulmonchilikning birinchi shartlaridan buni aslida tushunadigan bo'lsak. Lekin mana o'sha xorijdan turib turli xil fondlar tashkil qilinadi va fondlarga demak xalq aldanadiki, demak mana shunga pul ajratsangiz, bugun Afrikadagi falon qabilaga yordam beramiz, G'azoga yordam beramiz, Suriyadagi masalan qiynalayotgan, islom yo'lida jihad qilayotgan, qarangda nima so'zlari bor o'zlarining juda bir ehtirosli. Musulmonlarga yordam qilamiz, musulmonlar bugun xorlanayapti, xor bo'lib yuribdi, falon joylarda o'shalarga yordam qilamiz degan chaqiriqlar, bilasizmi, ko'pchilik odamning ongiga ta'sir ko'rsatyapti va ular o'sha aldovlarga ishonib qolyapti va afsuski mana shunday fondlarga bilib bilmasdan ko'plab mablag'lar ajratilyapti. So'nggi kunlarda nimani kuzatyapmiz? Qarang. Endi buni jamoatchilikka tushuntirmasak bo'lmaydigan ba'zi holatlar bor-da. Eng katta fondlar tashkil qilinyapti va siz bugungi kunda Isroil zulmi ostida ezilayotgan G'azoga yordam qiling. G'azoliklarni biz nima deydi, ochlikdan, gumanitar inqirozdan asrashimiz kerak. U yerda musulmonlarni himoya qilishimiz kerak va buning uchun mana bu hisob raqamlariga pul ajrating deyilyapti.
xalqimiz nima? Albatta birinchidan sodda odamlar ko'p, ikkinchidan dunyodagi geosiyosiy jarayonlarni tushunmaydigan odamlar ko'p va demak ular uchinchidan demak savob talablik masalasi bor va natijada pul ma'lum bir banklar orqali yoki pul o'tkazmalari orqali mana shu hisob raqamlarga pul o'tkazyapti. Lekin bugun jamoatchilik bilishi kerak, G'azo bu qanaqa joy? Bu G'azo Isroil tomonidan butunlay blokada qilib o'rab olingan joyki, bu yoqqa endi obrazni qilib gapiradigan bo'lsak, pashsha ham uchib kira olmaydi, mablag'ni qo'yavering. Ya'ni butunlay vayron qilingan, ya'ni ajratilgan mablag'lar yetib bormaydigan va yetib borishining ham jismoniy ham moddiy imkoniyati yo'q, texnologik imkoniyati yo'q va bu yerga G'azoni agar birinchidan aytib qo'yaylik shuni. G'azo bugun moliyaviy yordamga muhtoj emas. G'azo siyosiy yordamga muhtoj bo'lib turibdi. Agar siyosiy jihatdan uning chegaralari ochilib, yordam ochiladigan bo'lsa, bilasizmi, butun dunyoda milliardlab dollar mablag'lar kutib turibdi G'azoni tiklash uchun. Bu masalan Qatarning hukumatining Bektosh aka, bu yerda O'zbekiston hukumati ham pozitsiyasini ma'lum qildiki, agar mana shu ishlar amalga oshsa, G'azo ahli rozi bo'ladigan hukumat shakllantirsa, O'zbekiston bolnitsa, kasalxona va maktablar qurib beradi degan bayonot ham berdi O'zbekiston tomonidan alohida. Butun dunyo hukumatlari, davlatlari legal deymiz, bu ya'ni qonuniy xalqaro tashkilotlar kutib turibdi G'azoni tiklash uchun. Lekin bu yoqda oddiy til bilan aytadigan bo'lsak, haligi pul qilib yotibdiki, ba'zi bir firibgar tashkilotlar, transmilliy uyushmalar, hattoki kerak bo'lsa o'zlarini o'sha G'azoga borib biz jihad qilishimiz kerak desa, go'yoki qarang, sodda odamlar ishonadi-da, u qayerdan, geografik jihatdan qanday qilib G'azoga yaqinlashasan? Kartaga qara, hamma tomoni Isroil bilan o'ralgan, dengizdan umuman kirib bo'lmaydi. Qanday qilib degan savolga afsuski aholimiz, ya'ni sodda odamlarimizda javob yo'q. Dunyo siyosatini tushunmaslik, bugungi kunda Yaqin Sharqdami, G'azodami, musulmon dunyosida yuz berayotgan voqeliklarni tushunmasdan turib, soddalik bilan ko'plab mana shu mablag' ajratayotganligi, mayli yonidan pul ketsa u kambag'al bo'lib qolmayotgandir, lekin bu pullar albatta nimaga ishlatilayotganligini o'zlari bilmaydi, surishtira olmaydi, surishtirish imkoniyati yo'q. U albatta o'sha ma'lum bir hududlarda yurgan, ba'zi bir to'g'risini aytishimiz kerak, bugun jangari guruhlar. O'zingiz savolda shu narsani aytdingizki, ilgari terrorizmning homiylari bo'lardi. Bugun homiylari ham ko'pchiligi bo'ldi, foydalanib bo'ldi endi o'sha tashkilotdan. Endi buni tushunishimiz kerak hammasi. Ya'ni o'sha tashkilot tashkil qilindi, geosiyosiy jihatdan ko'p maqsadlarga erishildi. U uni aytgan zakazini deymiz, buyurtmasini bajarib bo'ldi, endi qo'lini tortdi. Endi bu tashkilot to'g'risini aytishimiz kerak, hech kimga keraksiz matoqday bo'lib qoldi. Yo u qirilib ketish kerak, ochlikdan yo boshqa urushlar sharoitida yashab qolish kerak. Yashab qolish uchun nima qilyapti bugun? Ilgari homiylaridan milliardlab mablag' kelib turgan bo'lsa, bugun endi u yo'q. Endi demak, bular to'g'risini aytsak, sodda odamlarning ishonuvchanligidan foydalanib, ularni ihson puliga qarab qolgan, to'g'risini aytsak. Ya'ni biz deydi G'azoni mundoq qilamiz, Iroqni mundoq qilamiz, Saudiyada daraxt ekamiz, Misrda hujralar tashkil qilamiz, islomni qo'llab-quvvatlash uchun siz mana bunga pul ajratsangiz, mana shunday savobga ega bo'lasiz deydi. Va afsuski, mana savolingizga javob, ko'p sodda odamlarimiz bunday vositachilarning yoki bunday vakillarning uydirmalariga ishonyapti va afsuski mana shunday ishlarga qo'l urayapti. O'zi boya aytganingizdek, shu geosiyosiy vaziyatdan bexabarlik, dunyoda nima bo'layotgani biz ko'pincha so'rashadi, tashqaridagi ko'rsatuvlarni nega, tashqaridagi masalalar bizga nimaga kerak deyshadi. Chunki gap faqat ichkarida emasda, tashqarida masalalarni bilmaslik, bilib bilmay nimalargadir aralashib qolishga olib keladi. Chunki hammamiz mana ijtimoiy tarmoqlarda, keyinchalik televideniyada ham ko'rsatildi-ku, domla cho'llarda qandaydir guruh paydo bo'ladi, ertasi kuni zo'r avtomobillarda yuribdi-da. Hali hayron qolasan, Toyota'lar keyin o'zlari savol berib chiqishdi-ku, bu nechta Toyota, nechtadir 100 ga yaqin Toyota to'g'risida gap ketyapti. Albatta. Toyota avtomobillari ularda u jangarilarda qayerdan paydo bo'lib qoldi degan. Men masalan o'sha islom davlati deysa, men aytaman, yo'q, aslida u islom davlati emas, bu islomga dushman davlat deb aytaman-da uni, chunki uning dushmanchiligi oldida menimcha boshqalar ancha orqada qolib ketdi. Suriyadagi vaziyat ming afsuski ko'pchilikka dars bo'lmayapti. Bugun mana hozir aytilmayapti, lekin men xorij ommaviy axborot vositalarini kuzatyapman.
yaqinda chiqqan Reutersda chiqqan xabar. Hurmatli kuzatuvchilarimiz tekshirib ko'rsa ham bo'ladi. Agar Shokirjon siz topsangiz uni ham ko'rsating. Aytayaptiki, Suriyaning qaysidir shahrida o'zbek jangarilarga qarshi reydlar boshlandi deyapti. Bu xorij ommaviy axborot vositasida o'zbek so'zi mana shu yerda ishlatilyapti. Endi bu bizga yoqadimi yo'qmi? Bor narsa, ming afsus. Aytayapti. Ya'ni ular nimadir talab qilib chiqqan Suriya hukumatidan, tushunishim bo'yicha Suriya hukumati ularga nimadir va'da bergan, bajarmagan va hokazo, ulardan kimdir qamab qo'ygan, talab qilib chiqsa endi umumiy reyd boshlandi degan xabar chiqyapti. Bular endi dars bo'lmayapti. Ayxonaga sizga yuzlansak, qachondan mana shu ehson va terrorizm mana shunday birlashdi yoki terrorizmni moliyalashtirishning yana bir yo'llari qatoriga kirib qoldimikin ehson? Masalan, o'sha bilamiz, terrorizm bo'yicha katta bir tashkilot doimiy hisobotlarni e'lon qilib boradi. Bir ko'rsatuvda Farhod aka mana shunga urg'u berib ketganlar. Shu haqda agar qo'shimcha ma'lumot bo'lsa. Agar adashmayotgan bo'lsam, siz FATF haqida gapiryapsiz, ya'ni Financial Action Task Force. Bu jinoyat, hozirgi aytganimizdek, jinoyat yo'li bilan topilgan daromadlarni legallashtirish va terrorizmni moliyalashtirishga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro standartlarni ishlab chiquvchi hukumatlararo tashkilot bo'ladi. Ushbu tashkilotni bergan ko'rsatmalaridan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bu tashkilot birinchi o'rinda global qoidalarni belgilaydi, ya'ni mamlakatlarni, ya'ni har bir davlatda o'z moliya tizimini noqonuniy pullardan himoya qilish qanchalik samarali ekanini tekshiradi va o'zaro baholaydi. Bundan kelib chiqadiki, bu bo'yicha FATFning ko'p ko'rsatmalari va tavsiyalari asosida ko'plab yig'ilishlar, hozirgi misol uchun suhbatimizga o'xshab ko'p sammitlar o'tkaziladi. Unda birinchi o'rinda fuqarolarga, yurtdoshlarimizga, ayni mana O'zbekistonda ular berayotgan pul birinchi o'rinda, boya domlalarimiz aytganda, ularga yetib boradimi? Undan tashqari ular berayotgan pullar ularga yetib borishdan tashqari o'zlariga zarar keltiradimi, yo'qmi? O'sha narsalar bo'yicha umumiy xulosalar berilgan. Bu xulosalar qanchalik xolis va ishonchli hisoblanadi? Buni tanishib chiqqan vaqtimda haqiqatdan o'zini strategiyasi belgilab bergan, qanday holatda pullar yetib borishi. Misol uchun aytaylik, hozir G'azoga O'zbekiston hukumat tomonidan 23-yil noyabr oyida 1,5 million dollarlik gumanitar mablag' ajratilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti. Birlashgan Millatlar tomonidan. Endi misol uchun fuqarolarda savol bo'lishi mumkin, o'zimiz pulimiz bo'lsa, kambag'al bo'lib qolmasak, nima uchun G'azoga yordam bermasligimiz kerak? Bir narsani tushunishimiz kerak, bu O'zbekiston hukumati G'azoga yordam berma deb demayapti. Aholiga aytayaptiki, hozir sen berayotgan pul nafaqat unga yetib bormasligi, balki senga ertaga ziyoni tegishi mumkin bo'lgan harakatlar uchun sarflanishi mumkin. O'sha narsani tushuntirish kerak aholiga. Hech kim ehson qilishdan qaytarmaydi, lekin bitta narsani tushuninglar, sizlar berayotgan pullar ertaga o'zingizlarga qarshi ishlaydigan tashkilotni boqishi mumkin. Ularga qurol olib berishi mumkin, ularni kiyintirishi, yeb ichirishi mumkin. Shu narsani tushuntirish kerak. O'sha narsani tushungan aholi birinchi o'rinda qonuniy yo'lni qidiradi. Xo'p, men bermoqchiman, ehson bermoqchiman, qanday berishim kerak? Berish yo'llari. Vaqf fondiga murojaat qilaman, masjidga murojaat qilaman. Masjidga kelgan so'rovlarga ko'ra hech qachon boy domlalarimiz aytib o'tdilar, mana pulni berib olinmaydi. Har xil odam bor. Bir xillar ishlamasdan tekin, qo'pol qilib aytgan tekin xo'rlik bilan pul olishni, boylik orttirish xohlaydi. Masjid imomlari oldiga kelgan, murojaat qilgan aholini o'sha kam ta'minlangan bo'lsa, birinchi o'rinda tekshiradi. Mana shu bo'yicha o'zi domlamizga savolimiz bor. Ko'ramiz endi ko'pincha biz endi shunday deb o'ylaymiz, qalbini Alloh biladi. Ehtiyojmand ko'rinishdagi insonlar haqiqatda ehtiyojmanddir. Masjidlarga yordam kelib so'rayotganini ko'ramiz yoki umuman yordam so'rayotganini ko'ramiz. Shuni tartibi bormi, qandaydir yoki qanday yo'l tutiladi shunda? Keyin ayrim hollarda so'rab turganda biz ham aytamiz, endi bir masjidga murojaat qilib ko'rmaymiz, ular bermaydi. Mana shu. Albatta bu haqli savol. Haqiqatda ham hozirgi kunda bizning masjidlarimizda alohida mahalla biriktirilgan. Har bir masjidda o'sha mahalladan fuqarosi murojaat qilsa, mabodo imom xatibga, imom domlaga, birinchi o'rinda mahallani raisi boshlig'ida unga guvohlik so'raladi. Haqiqatda o'sha fuqaro haqli emas tekshiriladi. Holati bilinadi. Mahalla yettiligi degan nima bor. O'sha orqali biz bilamiz, haqiqatda ham shu fuqaro haqli bo'lsa, albatta bunga homiylarni biz jalb qilamiz, murojaat qilamiz. Agar homiylar qabul qilsa, unga yetkazib beramiz vositachi sifatida. Endi mahallaning hududidan boshqa joydan kelib qoldi deylik. Bir fuqaro haqiqatdan ham kelganda juda ayanchli holatda, eshitganingizga biroz yuragingizim ezilib boshqa holatga tushasiz.
shaxsan mani faoliyatimda shu narsa shunaqa tartibki, o'sha fuqaroga aytamanki, mahallasini raisidan bizga xat beradi. Holat haqida rasman. U xat tasdiqlanadi, uni o'qib chiqamiz, ko'ramiz. Keyin borib fuqaroning uyini ko'ramiz. Ko'rganimizdan keyin haqli bo'lsa, keyin homiylarga biroz e'lon qilib jalb aytamiz, uni xabarini beramiz. Homiylar uni qabul qilganlaridan keyin nima bo'lsa uni yetkazib biz beramiz. Asosan shu. Keyin oxirgi vaqtda haqiqatdan ham masjidlarga murojaat ko'payib qolgan, hattoki haqli bo'lmaganlar ham. Xitoy xalqida bir gap bor ekanki, juda shu maqol menga ma'qul keldi. Ular aytgan ekan xitoyliklar, xo'p, tilamchiga baliq emas, qalmoq bergan deyishgan ekan. Xitoyliklar. Qalmoq bo'lsa uni kasb qiladi-da, kasb qiladi. Va tilamchilikdan chiqadi. Chiqadi. Shu uchun avvalambor tilamchilik qilish o'zi yaxshi kasb emas. Agar haqli bo'lmasa, bu harom bo'laveradi. Agar u haqli bo'lmasa, agar tilamchi odam agar haqli bo'lmasa, uni olgan unga harom bo'ladi. Agar tilamchi haqiqatan haqli bo'lsa, unga halol bo'ladi. Endi o'sha tilangan odamga nisbatan shariatimizda berishni martalari ham bor. Necha marta unga beriladi? Doimiysi bor, vaqtinchaligi bor. Doimiy qanaqa desa, mana nogiron. Kasb qilishga uning imkoni yo'q. Bu doimiy. Surunkar kasalga o'xshagan narsa-da endi. Vaqtinchaligi bir oz bor. Bir fursat, muddat unga beriladi, imkoniyat uchun, keyin tortib ketish kerak o'z aravasini, deydi biz xalqimiz. O'sha maqsadda bizga ham bu doimiy keladiganlar bor. O'rganib qolingandan keyin. Mana shu o'rinda Rasulullohning so'zlari bor ekan, shuni ham bir bilishimiz kerak. Unda aytgan ekanlarki, kim odamlardan mol dunyosini ko'paytirish uchun o'zini muhtoj qilib ko'rsatib so'rasa. Bu hadisni qarang. U xuddi qo'liga do'zaxni olovini olibdi deganlar. Xohlasa mana qilsin, hozir qilmasin deganlar. Mana bu juda og'ir gap. Bo'lmasa u o'g'irlik qilmayapti. O'g'irlik qilmayapti. U faqatgina muhtoj shaxs sifatida o'zini ko'rsatdi. Ehtimol bu muhtojlik kiyimda bo'lishi mumkin yoki ko'rinishda bo'lishi mumkin. So'zdadir. Hatto yig'lash ham mumkin. Aytgandan keyin bu odam majlis qolib berdi. Maqsadi ko'paytirish edi aslida. Chunki qiyofa inson asosida bir ko'rganingizga qiyofaga qarab beraverasiz, ko'nglingiz erib. Ana shunda haligi odamning olgan nasibasi nima? Do'zaxni olovi cho'g'i ekanda. Cho'g'i ekan. Alloh saqlasin. Shu sababdan xalqimizga shu murojaatimiz, misol uchun beradigan ihsonlarimiz naqd pul shaklida bo'ladimi? Yoki oziq-ovqat, hattoki plastikka o'tkazish bo'ladimi? Uni bilib berish kerak. Bilib berish kerak. Ya'ni berayotgan musulmon pul qayerga ketayotganiga mas'ul. Albatta mas'ul. Menga nima, men bersam bo'l degan tushuncha mutlaqo noto'g'ri. Agar Xudo saqlasin, endi biz umid qilamiz bunday ishlar bo'lmayapti deb, endi lekin statistika boshqa narsaga guvohlik beryapti. Uning bergan puli qaysidir jangari guruhlarga ketsa va uning oqibatida qandaydir harakatlar sodir bo'lsa, bergan odamning ishtiroki qanday bunda? Alloh taolo bizni faqatgina yaxshilikka birdan bo'lishga chaqirgan. Yaxshilikka. Aksiga qaytardan. Aksi gunohlarga nisbatan inson jamlansa, o'sha gunohga ham sherik bo'laveradi. Masalan deylik, bir jinoyatni sodir bo'lishiga 100 ta odam hissa qo'shdi, o'zini puli bilan. Deylik, kimdir puli bilan. Puli bilan. Albatta shunga ham sherik hisoblanadi. Sherik hisoblanadi. Agar mabodo shu holatda haqiqatda ham bilmaydigan holat bo'lsa, uzr bo'lishi mumkin. Lekin o'sha holatga nisbatan qalbida biroz shubha bor, gumon bor. Lekin menga nima degan anaqada uni berdi. Lekin baribir o'sha pul qaysi holda bo'lsa, albatta egasiga nisbatan gunoh yozilaveradi. Bir o'z zakiy inson sifatida uni tekshirish kerak. Albatta tekshirish kerak. Musulmon degani bu nima deydi? Albatta sodda bo'lishi mumkin, lekin deylik boyagidagi bu so'zni ishlatmoqchi emasman-ku, o'ta bilimsiz bo'lish kerak degani emas. O'ta bilimsiz bo'lish kerak emas. Har bir topadigan pul, uni sarflaydigan joy, albatta pul egasiga aniq ma'lumot bo'lishi kerak. Ana o'shanda inshaalloh baraka bo'ladi, molga Allohdan ziyodalik beradi. Rahmat. Bektosh aka, mana so'nggi vaqtlarda
Yaqin Sharqda yana mana shunday guruhlar faoliyati yana jonlanib qolgandek nazarimizda, vaholanki hammasi tugadi deyishgandi. Tamom, Suriya tugadi, Iroq masalasi yopildi, u yopildi, bu yopildi deyilyapti, lekin hech tugayotganga o'xshamaydi. Tugayotganga o'xshayotgani ham yo'q va tugamaydi ham. Chunki endi qaytadan Yaqin Sharqda kuchlarni qaytadan konsolidatsiya deymiz, bo'lish, taqsimlash, joylashtirish, ta'minlash bilan bog'liq yangi geosiyosiy o'yinlar avjiga chiqadi. Buni afsuski bugun xalqimizga tushuntirib o'tishimiz kerak. Ya'ni bu yerda ko'plab o'sha turli xil oxirgi paytlarda qo'shtirnoq ichida aytganda ishsiz qolib ketgan o'sha turli xil guruhlar endi ishsiz qolib ketgan deganligimiz nima? Suriyada bugun Bashar Asad hokimiyatdan quvilib, uning o'rniga Ahmad Ashara keldi. Buni bir jamiyatimizga tushuntirishimiz kerakki, Ahmad Asharani hokimiyatga olib kelgan turli xil mana shu radikal guruhlar, terroristik tashkilotlar olib kelib bo'ldi. Endi Ahmad Shara ham o'zining maqsadiga yetdi va uni olib kelgan kuchlar, katta qudratli davlatlar ham maqsadiga yetdi va endi natijada ko'plab o'sha turli xil kuchlar hammasi boyaga aytganimizdek ishsiz qoldi va endi ular bugun bir paytlar ular Iroqqa qarshi qaratilgan edi, IShID tashkil qilinib, undan keyin Suriyaga, ikkalasida ham bugun vaziyat demak o'sha g'arb davlatlarining geosiyosiy maqsadlari amalga oshgandek bo'ldi. Endi bugun yana katta bunday kuchlar to'planishi kerakki, bu endi kelajakda Ironga qarshi qo'yilishi uchun unga chegaradosh davlatlar bor. Yana aytib o'tishimiz kerak, o'sha Suriya deymiz, Iroq deymiz. Chunki bu yerlarda yoki kerak bo'lsa Afg'oniston ham bo'lishi mumkin va endi ko'rasiz, yana hademay chaqiriqlar boshlanadi, kuchayadi, keling, jihad qiling, musulmonlarni himoya qiling va kerak bo'lsa ularning mablag'i boshqalari afsuski mana shunday yo'llardan foydalanadi. Ya'ni hozir biz aytib o'tganimizdek, dastlabki guruhlarni tashkil qilish uchun ko'ngli bo'sh, sodda odamlarni aldash. Chunki nima uchunki, endi to'g'risini aytishimiz kerak, sadaqaga moyil odam o'zi sadaqaga moyillik, ko'ngli bo'shligi bor, lekin shu bilan birgalikda endi mana domlamiz aytganlaridek, Alloh taolo insonga aql ham berib qo'yibdi-da. Ya'ni aqlingni ishlat, u berayotgan pulingni kimga beryapsan, qanday berasan? Chunki bugun yana takror aytamiz, hurmatli muxlislar, G'azoga yordam berishni xohlaydigan bo'lsangiz, aytib o'tildi, G'azo yopiq. G'azoga siz to'g'ridan to'g'ri yordam bera olmaysiz. Uning uchun davlatlar tomonidan tashkil qilingan va Birlashgan Millatlar Tashkilotiningina maxsus fondlari, maxsus transh jamg'armalari bor va maxsus xalqaro tashkilotlari bor. UNICEF deymiz, masalan bolalarni qo'llab-quvvatlash yoki himoya qilish bilan shug'ullanadigan umuman olganda legal xalqaro tashkilotlar bor. Ular kutib turibdi. Qachonki G'azo ochiladigan bo'lsa, milliardlab mablag'i bilan borib o'sha jarayonlarda ishtirok etishga va to'g'risini aytadigan bo'lsak, avvalo inshaalloh yaxshi tinchlik bo'lsin G'azoda. Agar G'azoda tinchlik bo'lib, chegaralari ochiladigan bo'lsa, bitta prognozimiz borki, g'azoliklar dunyodagi eng millioner odamlardan biriga aylanadi. Bizdan ko'ra anchayin boyga aylanadi. Nima uchun? Chunki ularga juda katta xalqaro tashkilotlar, xalqaro donor davlatlar kutib turibdi, hattoki Yevropa boshqa mamlakatlar ham, hattoki aytib o'tdik-ku, O'zbekiston ham. Ya'ni g'azoliklar, hurmatli muxlislar, bizning $100, $200 yuvaradigan mablag'imizga qarab qolgani yo'q. U yerga qarab yo'lga tushgan gumanitar yordamlar milliardlab faqat chegara ochilishini kutib turibdi, xolos. Sizning yordamingiz u yerga yetib ham bormaydi va umuman boshqa maqsadlarda ishlatiladi. Lekin endi boyagi savolingizga to'g'ridan to'g'ri javob, demak bu Yaqin Sharqdagi bunday vaziyatlar afsuski yana ham kuchayishi mumkin. Bekorga masalan Ironga chegaradosh davlatlarni tilga olmadi, 2-3 tasini va bu davlatlarga endi qutgan o'sha guruhlarni qaytadan olib o'tish, ularni kiyintirish, qurol berish, tayyorlash va Ironga qarshi, agar Ironga qarshi geosiyosiy maqsadlar amalga oshmaydigan bo'lsa, baribir boshqa kimgadir, boshqa davlatlarga qarshi ishlatish uchun albatta ularning kattadan katta homiylari tayyor turibdi va afsuski Yaqin Sharqdagi geosiyosiy jarayonlar hali tinchimaydi. Endi masalaning biroz xotirjam qiladigan tarafi biz buni muhokama qilayotganimiz Bektosh aka. Albatta. Chunki bundan 10-15 yil oldin biz bunday muhokamalar ham qilmasdik va ko'pchilik bilmagandan ham borib qo'shilib ketardi-da. Mana bugun hammasi ochiq oydin muhokama qilinyapti-ku, Suriyaning ichida nima bo'lyapti, G'azoda nima bo'lyapti, Eronda nima bo'lyapti va bugun odamlarda
aytish mumkinki bilmay qolibman deyishga ham sabab kamayib ketyapti. Albatta. Biz studiyada soatlab, mana Bektoshko o'zingiz bilan soatlab o'tirib muhokama qilamizki, har bir detalini nima bo'lyapti, qaysi kim nimani reja qilyapti, qanday natijalar olyapti. Bu tomoni biroz yaxshi, ya'ni alhamdulillah bugun biz yetarli axborot bor. Bugun aldanib qolmaslik uchun yetarli axborot bor. Lekin ayrim hollarda shu aldanib qolishlar davom etyapti. Mana endi advokat do'stimizga murojaat qilamiz. Bilmay pulni o'tkazib qo'ydi. Keyin bilib qoldi. Uning harakatlari qanday bo'lish kerak? Ya'ni huquq tartibot organlari topgani tushunarli, endi u tamom tergov, nima deydi, obyektiv, subyektiv tomonlari bilgan bilan uni yaxshilab tergov qilib biz xotirjam bo'lganimiz bunda ham. Ya'ni ko'r-ko'rona olib qamalib ketmas ekan, ya'ni uni rosa surishtirilar ekan. Bu yaxshi, ya'ni inson aziz. Lekin pul o'tkazib yurgandi va bilib qoldi. Bu ish noto'g'ri bo'layotgani nima qilish kerak? Juda o'rinli savol berdingiz. Shu boya birinchi savolimizda shu joyini aytmay ketgan ekanmiz. Bu bo'yicha boya 155-modda 155 prim 3-moddani birinchi va ikkinchi qismini o'qidik. Bu moddada faqat shaxsni shu jinoyatni sodir etgan yoki sodir etishga suiqasd qilgan shaxsni faqat javobgarlikka tortish emas, balki u qilmishiga pushaymonda bo'lib tergovga yordam bersa, ya'ni dispozitsiyasini so'zma-so'z o'qib bersam tushunarli bo'lishi uchun, terrorizmni moliyalashtirishda ishtirok etgan shaxs agar u hokimiyat organlariga o'z vaqtida xabar berish yoki boshqa usul bilan og'ir oqibatlar yuzaga kelishining hamda terrorchilar maqsadlari amalga oshirilishining oldini olishga faol ko'maklashgan bo'lsa, basharti bu shaxsning harakatlarida jinoyatning boshqa tarkibi bo'lmasa, jinoiy javobgarlikdan ozod etiladi. Endi bundan tushunishimiz mumkin, agar shaxs faqatgina moliyalashtirilishga hissa qo'shgan bo'lsa, hisob raqamiga pul o'tkazgan bo'lsa, boshqa jinoyat, ijtimoiy xavfli qilmish sodir etmagan bo'lsa va ushbu qilmish haqida hokimiyat organlariga xabar beradigan bo'lsa o'z vaqtida va ishda ochilishiga, tergov harakatlari o'tkazish jarayonida yordam bersa, ko'maklashsa, u javobgarlikdan ozod qilinadi. Demak, vaqtida harakat qilish ham, vaqtida harakat qilishi, hamma holatni tushuntirib berishi, hech bir holatni yashirmasligi, iqror bo'lishi uni javobgarligidan ozod qilinadi. Bu moddadan tashqari boshqa moddalar ham shunday holatlar bor. Misol uchun o'ziga endi fuqarolarimizga huquqiy ongini oshirish maqsadida qisqacha aytib ketmoqchiman. Shaxs giyohvandlik moddasini saqlasa, u narsani xodimlar, hokimiyat organlari tomonidan aniqlanishidan oldin o'zi taqdim qiladigan bo'lsa, u ham javobgarlik istisno qiladi. Bu moddada ham xuddi shunaqa holati bor. Istisno qiladigan holati uni terrorizmni moliyalashtirilganligini hokimiyat organlari aniqlashlaridan oldin o'zi aybiga iqror bo'lib borish kerak. O'sha holatda yozma bo'ladimi, og'zaki bo'ladimi, uni ma'lum qilish kerak hokimiyat organlariga. Qo'rqadi agar shunday bo'lsa, nazarimda. Qo'rqadi, lekin hozirgi holatda siz boya aytganingizdek sun'iy intellekt bor. Sun'iy intellektga ikki qator shu narsani yozsa, moddasi va qismi bilan tushuntirib beradi. Undan tashqari hozirda advokatlar ko'p. Mana Lexus'ni o'zida sun'iy intellekt ishga tushgan. Ulardan savol beradigan bo'lsa, aytmoqchi bo'lganim, bu holatda qo'rqib bormaslik, ma'lumotga ega bo'lmaslik uchun odam 2026-yilda emas, bir 90-yilda yashashi kerak. Qarang, ya'ni bilmaslik imkoni yo'q. O'tdingiz. Advokat mijozini sirini saqlaydigan shaxs hisoblanadi, to'g'rimi? Shunday. Mana shunday holatga uchraganlar o'zi advokatga ham murojaat qilishi mumkin, to'g'ridan-to'g'ri. Albatta. Murojaat ya'ni yo'l yo'riq ko'rsatadi advokat. Albatta. Konsultatsiya olib advokatga o'sha holat bo'yicha aytish mumkin. Advokatlarda o'zini qasamyodi bor. Unda advokatlik siri bo'yicha ular qasamyod qilgan. Hech qachon oldimga kelgan shaxs, misol uchun aytaylik, bu jinoyat qonunchiligida yoki boshqa holatda shaxs advokat oldiga kelganda faqatgina umid bilan keladi. Unga qo'pol qilib aytganda hokimiyat organlariga aytmagan gapini aytishi mumkin. Shunda advokatdan talab qilinadigan ham insoniy, ham huquqiy jihatdan talab qilinadigan narsa uni qasamyodiga sodiq qolish. U aytmasligi kerak. U bilsa ham o'sha jinoyat sodir etgan bo'lsa ham unga yengillikda to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak, unga yengillik aytish kerak. Shu holatda bordimi? Agar sodir etgandan keyin yo'q, rostini ayt, borib ariza topshir, kerak bo'lsa mana ariza yozib beraman, topshir. Senga hech narsa bo'lmaydi desa, odamni ko'pchilik mijozlarimiz keladi, juda og'ir yukni ko'tarib yurdim. Qiyin narsa emas ekan, oson narsa ekan. Ishim bitdi yoki shu narsani qildim deydi. Shuning uchun undan qo'rqish kerak emas. Hozirgi holatda shu sun'iy intellektdan to'g'ri foydalanadigan bo'lsa, u uyda o'tirib 2 minutda o'zida tushunchaga ega bo'ladigan holat bu. Rahmat. Endi savol umumiyroq. Biz hozir ijtimoiy tarmoqlar asrida yashayapmiz, umuman davrida yashayapmiz.
Va jinoyatlar ham shunga ko'chyapti ko'pi, ming afsuski, aldanib qolishlar ham hissiyotlarga berilib ketish ham shunga o'tyapti. Mana shu davrda nomli bir savolim birinchi sizga unda, ya'ni musulmon inson o'zini qanday tutish kerak ijtimoiy tarmoqlar davrida mana shunday aldanib qolmaslik uchun. Chunki to'g'risini aytishga mana bu suratni ko'rsatib turganda yordamga muhtoj Shokirjon va suratlari bor-da, o'sha G'azo sektoridagi shunaqa suratlarni ko'rsatadiki, o'ylab qolasanda hali o'zingdan kechib ularga birinchi yordam berish kerakmikin degan fikrga kelib qolasanda, mana shu vaqtda aytadiku qanday tutish kerak o'zini. Haqiqatda ham inson ko'proq ko'rgan narsasiga oshiqadigan narsa bor. Masalan deylik, bu telefonda kirsangiz jannat ham bor, do'zax ham bor. Unda hamma narsa bor. Har bir xonadonda uyda pichoq bor. Pichoq o'sha bir narsani kesish xizmati uchun sotib olingan. Endi shu pichoqni kim odam o'ldirishi ham mumkin. Bu uni nima irodasiga bog'liq. Endi ijtimoiy tarmoqdan albatta foydalanganda qaysi niyatda foydalanmoqchimiz? Birinchi masala. Ikkinchi masala, bu tarmoq orqali yosh bolani bir qanaqadir bir qiyin holatdagi videosini, suratini tashlashi bilan insonda bir mehr oshadi, qalb eriydi, rag'bat uyg'onadi, shunga nisbatan oshadi. Shu holatga men tavsiya qilmoqchiman vatandoshlarimizga, shu holatda siz bir yashab turgan mahallangizga bir chiqing. Agar uchastkada bo'lsangiz, hovliga chiqing. Ko'p qavat uyda bo'lsa, uylarga boringda bir taqillatib boring. Boringda ba'zi bir xonadonlarni ichida isrof bo'lgan go'sht bo'lsin, non bo'lsin, bizga bu kerak emas. Isrof deganiga muhtojini o'sha joydan topasiz. Ko'proq bunga e'tibor qilib qo'ymang. Siz ko'rgan o'sha murg'a qalb degan bir nima ostiga ko'rgan narsangizni botinida katta bu yerda boshqa yomon narsa bo'lishi mumkin. Aql ishlating. Ana o'sha mahallada oyog'ini ostida o'sha muhtojni ko'rmagani uchun, buni ko'rgani uchun intilishmoqda bu narsaga nisbatan. Demoqchimanki, eng avvalambor azizlarimiz yashab turgan hududga bir boraylik. Haqiqatda ham ba'zi xonadonlarimiz alhamdulillah Alloh bergan rizq bilan har kun go'sht yeyishi mumkin. Lekin qassobga borib, suyak bormi deb so'ragan vatandoshimiz ham bor, unutib qo'ymaylik. Shu sababdan bir so'm bo'ladimi, 2 so'm bo'ladimi, hatto bitta non bo'ladimi, avvalambor vatandan boshlashimiz kerak. O'zimizdan boshlashimiz kerak. Buyurilgani shu. Albatta shu buyurilgani shu. Rahmat. Mana endi Ayibxon huquqiy nuqtai nazardan bularni tekshirish masalasi, ya'ni ehson qilish to'g'risidagi chaqiriqlar yoki mana ayrim hollarda kriptovalyutada ehson qiling deydi yoki yana qandaydir yo'llarni aytishadi. Qachon shubhaga tushishimiz kerak? Mana huquqiy jihatdan qachon bizni bu shubhalantirish kerak? Ya'ni aytadiku, orqasida nima ekan degan narsaga kelib qolish uchun. Masalan, men oddiyroq aytaman, vaqfni deylik, Shokirjon videosini ham hozir puchtalik qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ovozini keyin chiqarib qo'ysangiz ham bo'ladi. Keyin oxirida shuni qo'yib beramiz. Men ishonaman, masalan, deylik, vaqf fondi e'lon qilyapti, tamom, men nima ekan deb o'tirmayman. Chunki O'zbekistonda musulmonlik idorasi qoshida endi shuncha ulamo, u yerning hay'at a'zosi bo'lib turgan vaqfda men xotirjam bo'laman. Lekin yana nimadir chiqib qoldi, menda qandaydir shubha uyg'onadi. Mana shu qachon shubha uyg'onishi kerak? Endi birinchi o'rinda boya aytganimizdek, ehson qilayotgan vaqtida odam o'sha mantiqan qilayotgan ishlarini tekshirish kerak. Misol uchun mana ko'rdik, Qirg'iziston Respublikasining fuqarosi qidiruvda bo'lgan Sa'd Muxtor haqida. Uni videolari tarqaldi, o'sha ehson qilish bo'yicha qo'ydi olgan, o'sha qo'ydi palonchi birodarimiz berdi, o'sha qo'ydi so'yamiz, undan tashqari o'sha o'tgan otasini ruhiga bag'ishlaymiz deyapti. Misol uchun. Endi shaxsni qilgan harakatlariga birinchi o'rinda o'sha davlat tomonidan qanday choralar ko'rildi? Aytaylik, Qirg'iziston Respublikasi tomonidan unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Nima sababdan qidiruv e'lon qilindi? Agar qidiruv e'lon qilinganini ijtimoiy tarmoqlardan kuzatadigan bo'lsa, terrorizmga yoki boshqa jinoyatga aloqasi bo'ladigan bo'lsa, fuqarolardan iltimos qilardik u narsaga aralashmasliklarini. Chunki u tomonidan uni endi qilayotgan ishini siz to'g'ri yoki noto'g'riligini 100% ishonch hosil qilib tekshira olmaysiz. Unga imkoniyatingiz yo'q, chunki u siz shahringizdan emas yoki siz tanishingiz yoki do'stingiz emas. Shuning uchun imkon qadar
jinoyat qonunchiligida bor, jinoyatni bilmasdan sodir etish uni jinoyat javobgarlikdan ozod qilmaydi. Shuning uchun ertaga men bilmasdim degan savolga hozirgi ijtimoiy tarmoqlarda keng rivojlanganligi, bilish imkoni borligi uni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Sen bilishing kerak edi deb turib, tergov organ tomonidan bir asosiy 2-3 ta savollarda o'zi shaxs o'sha narsani bilish kerakligini, aybi borligini o'ziga tushunib qoladi. Shuning uchun bu maqsadda birinchi o'rinda boya domlamiz aytgandek vaqf fondiga beriladigan bo'lsa, odamni men endi fikrim bu inson sifatida odam nimaga niyat qilsa, amallar niyatga bog'liq. O'sha G'azodagi yosh bolalar uchun desa, bilmaymizki, o'sha odamni bergan aytaylik 100 so'm ehsoni davlat tomonidan o'sha G'azoga yuborilayotgandir. Shuning uchun odamlar birinchi o'rinda yaxshi niyat qilib, avvalambor o'zini sog'lig'ini, atrofdagilarni xavotirga solmasligi, boshqa bir muammolar duch kelmasligi uchun birinchi o'rinda qonuniy yo'l tutish kerak. Ya'ni vaqf fondiga murojaat qilish kerak va tekshirish kerak. Albatta, keyin mana hozir bir savollarning ichida ham keldi. Qonuniy qanday yuborish mumkin? Bir narsa unutmaylik, demak O'zbekiston hukumatı tomonidan G'azoga berilayotgan yordam bu bizni pulimiz. Shuni unutmaslik kerak. Ya'ni davlatning puli, u xalqning puli o'zi u. Masalan, O'zbekiston hukumatı demak G'azoga yordam beruvchi fondga ma'lum bir mablag' ajratdimi? Hisoblang, O'zbekiston xalqi ehson qildi, shundaymi? Xalqimiz nomidan. Xalq nomidan-ku, xalqi nomidan ehson qilinyapti. Demak, mana shu hisob o'zi aslida. Rahmat, endi Bektoshaga, endi hamma ham deylik kuzatishga imkoni bo'lmayotgandir siyosiy ko'rsatuvlarni. Mana shu bo'yicha o'z tavsiyalaringizni bersangiz, ya'ni munosabat qanday bo'lish kerak o'zi mana Yaqin Sharqdagi voqea hodisalarga munosabat. Chunki to'g'risini aytish kerak, ot izi bilan it izi aralashib ketgan zamonda yashayapmiz Bektoshaga. Albatta. Bilmaysan hozir kim zolim, kim mazlum, ali hammasi qorishib ketgan. Bittasini mazlum deb tursang, uni boshqa ish kelib chiqadi. Buni deb tursang, yana keyingisiga ulanib ketadi. Albatta, shu masalani aytib o'tdikki, birinchidan umuman olganda mana domlamiz ham biladi, musulmon kishi deyiladi, bu xushyor odam bo'lishi kerak. Birinchi navbatda xushyor qanaqa bo'ladi? Bu nafaqat o'zining uyida, mahallasida, vatanida, shuningdek dunyoda bo'layotgan o'zgarishlarni hammasini biladigan, ko'radigan, kuzatadigan, tahlil qiladigan, aql mushohadasi bilan o'lchab ko'radigan shaxs bo'lishi kerak. Mayli endi hammada o'zingiz aytdingiz, unda imkoniyat yo'qdir, boshqadir. Lekin bilasizmi, baribir xalqaro miqyosdagi mana bunday qo'shtirnoq ichidagi sadaqalar, ihsonlar bularning 99.99% shubhali. Buni tan olib aytishimiz kerak. Ya'ni ularning aksariyati ma'lum bir dasturlarni, ya'ni qanday dastur bu? O'sha ko'pincha ekstremistik, radikal va terroristik dasturlarni amalga oshirishga qaratilgan va odamlarni aldab pulini olish. Bu birinchisi bo'lsa, ikkinchisi odamlarda mana shu targ'ibotni kuchaytirishimiz kerakki, birinchi navbatda mana o'zimiz gapirib o'tdik. Mahallasiga chiqsin. Mahalla raisidan so'rash mumkin. Juda mahalla raisiga ishonmasa keling, masjidga chiqib imom domlaga murojaat qilsin. Xullas yon atrofga qarasak, ihson qiladiganlarimiz bor. Ihson qiladiganlarimiz ko'p. Ana o'shalarga biz birinchi navbatda ihson qilishimiz kerak. Ikkinchidan, yana so'zimizning boshidagi holatga aytib o'tamiz. Ya'ni to'g'ri, bugun axborotning ko'pligi tufayli odamlar chalg'ib ham qolyapti-da, qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'ri. Boyaga aytganimdek, salgina aql tarozisiga o'ylab ko'rsak, masalan, Saudiyada daraxt ekish masalasida domlar. O'zimizda shu odamlarning o'zlari dod soladi, voy ekologiya bunaqa bo'lib ketyapti, daraxtlar kamayib ketyapti. Ikkita daraxt ek, ikkita daraxt ekib qo'y uyingni oldiga, mahallangga, maktabingga, hokazo. Yo'q, u albatta o'zini ko'rsatadigan yoki qandaydir bir haligi qo'shtirnoq ichidagi ko'p orttirib qo'ygan gunohlaridan forig' bo'lish uchun mana bunday ish qilishni afsuski afzal ko'ryapti odamlar. Ya'ni bu yerda aqlni ishlatmasligi natijasida, dunyodagi voqealarni kuzatmasligi natijasida, ko'rsa ham ko'rmaslikka, bilsa ham bilmaslikka olishi natijasida va eng oxirgisi ming afsuski soddaligi natijasida mana shunday bilib bilmasdan savob ish qilaman deb uning teskarisi bo'lgan gunoh ishlarga qo'l urib qo'yishi ham mumkin. Shuning uchun albatta birinchi navbatda legal, ya'ni legal deganimiz bu rasmiy axborotlarni ko'proq ko'rish, o'rganish, mana bunday dasturlarni, ya'ni bu haqiqatda qonuniy legal ko'rsatuvlar ekan biz tushuntirib beryapmiz. Uchinchidan mutaxassislar bilan gaplashish, qo'ni-qo'shnisi bor, olimlar bor, yuristlar bor, imomlar bor, hokazolar bor.
umuman bugun muammo emas. O'shalarga murojaat qilish, mayli ijtimoiy tarmoqdan murojaat qilsin hech bo'lmasa. Undan tashqari musulmonlar idorasi tomonidan, o'sha fatvo markazi tomonidan горячая liniya deymiz, ha? Endi nima deyiladi? O'sha doimiy aloqa, savol bersa javob beradigan domla qo'ng'iroq. Har qanaqangi odam bitta qo'ng'iroq qilib assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men bugun G'azoga yoki Suriyaga falon joyga pul o'tkazmoqchi edim, ihson qilmoqchi edim. Shuni nima deb o'ylaysiz desa, u yerda mutaxassislar o'tiribdi. Ayni mana shu islom dini doirasida shariat qonunlari asosidagi kompetentni, malakali javob bera oladigan mutaxassislar o'tiribdi. Bir pasda javobini beradi, tushuntiradi. O'zlari hattoki mana shunday javobni bilishga ham intilmasdan turib, turli xil noma'qul ishlarga qo'l urib qo'ygan odamni endi to'g'risini aytsak, kimdan xafa bo'lish kerak? Kimdan xafa bo'lishni va nima deb baholashni ham bilmaymiz. Chunki soddalik desak, soddalik ham bu shu darajada bo'lmaydi-ku. Shuncha imkoniyatlar turganda o'sha imkoniyatlardan foydalanmaslikning o'zi ham bu, demak, ma'lum bir haliga o'tib tushgan ahmoqgarchilik deb bilaman. Shuning uchun bugun advokat do'stimiz aytib o'tganidek, muammo yo'q. Har qanaqangi savolga javob topish mumkin va o'sha har qanday sharoitda ham siz mayli G'azoni qo'llab-quvvatlamoqchimisiz? Maxsus O'zbekistonda ham fondlar bor. Boring o'sha bankka boring. Demak, o'sha G'azoga O'zbekiston tomonidan pul ajratilar ekan. Mana shuga mablag' ajratmoqchiman desan, yoki G'azodan ko'ra hali minglab o'zimizda muammolar juda ko'p. Bu ham hammasi bu shariat doirasidagi, ya'ni o'sha islom diniga xizmat qilish, bu aslida musulmon millati uchun xizmat qiladigan. Maktabga 4 ta kitob olib berdingizmi deyman men birinchi navbatda shunday odamlarga. Yoki borib maktabda sport bilan shug'ullanayotgan bolalar uchun bitta shaxmat, bitta koptok olib berdingizmi? Yo'q, ular o'sha nima qilsa ham o'sha xorijga pulini jo'natib, o'sha orqali yo bir obro' topgisi keladi yoki go'yoki bir katta bir savobga ega bo'laman deb o'ylaydigan. Afsuski, sodda odamlar ko'payib ketganligi domlamiz gaplariga bir qo'shimcha qilmoqchi edim. Ihsonni so'ragan odamni o'ta qattiq tekshirish bu majburiyat hisoblanadi. Ihson beruvchiga nisbatan. Men o'zi xizmat faoliyatimdan bir voqeani aytib beray. Bir yili o'sha bir masjidda bo'lib turganimda bir ayol kishi keldi. Qo'lida bola. Meni nazarimda bola ayolni bolasiga o'xshamayapti. Ayolni qattiqroq savol javob qildim. Chuqurroq ketgandan keyin ayol kishi bo'lmasa men ketaman deb sekin ketdi. Orqadan sekin men ham yurdim. Masjiddan sal uzoqroq joyga borganda qarasam, bola boshqa ayolniki ekan. Bolani ijaraga olingan ekan bola. Ijaraga bolani olib, bu bolam yetim degan maqsadda dod-voy solib, ihson yig'ishmoqda. Ana, ihson yig'ishni firibgar yo'ldan bittasi mana shu. Shu sababdan demoqchimizki, ihsonni albatta so'ragan insonni yaxshi tekshirish, ihson beruvchini albatta ihsonidan nima umidi bo'lsa, bevosita shunga bog'liq, albatta buni tekshirish kerak. Shar'iy tarafdan ham va qonun tarafdan tekshirish kerak. Bu majburiyat ham ekan qarang. Biz endi ko'pincha soddamizda o'ylardik, endi mendan chiqib ketdi, niyatimga yetdim deb o'ylardik. Yetib borishi muhim ekan Bektosh aka. Albatta. Xuddi shunday. Uni joyiga yetib bor. Bundan tashqari mana advokat do'stimiz aytadilar, qonunni bilmaslik undan ozod qilmaydi. Shundaymi? Xuddi shunday. Javobgarlikdan ozod qilmaydi. Bilish kerak bo'lgan holatda. Endi har xil holat bor, tergov organida amaliyotimizda uchraydi. Haqiqatdan bilishi mumkin bo'lmagan holatlar bor. Ular istisno. Lekin odam bir jamiyatda yashayapti, o'zini ehtiyotini qilib, har taraflama o'sha ishni mutaxassisi bo'lmasa mutaxassis bilan gaplashib qiziqish kerak. Chunki bu qiziqishlarning ostida o'zini hayoti, yaqinlarini xavotiri yotibdi. Sizlarga kattakon rahmat. O'ylaymanki, keyingi ko'rsatuvlarda yaxshi xabarlar ustida, yana ham bir yaxshi masalalar ustida uchrashamiz. Kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat qilib. Hurmatli kuzatuvchilar, demak, albatta saxovatpesha bo'lishimiz kerak. Albatta xayr ihson juda ham ko'p qilishimiz kerak. Juda ham, chunki aytiladi, mana dinimizda aytiladi, ya'ni bu ko'p balolardan qaytaradi deb. Domla to'g'rimi? Ya'ni bizda mashhur gap bor, sadaqa raddi balo degan, albatta bu bo'lish kerak. Faqat mana hozir ulamolar aytayapti, joyiga bo'lish kerak. Bizdan ihson chiqib ketganiga emas, u yetib borishiga ham mas'ul ekanmiz. Bu muhim jihat.
Va tasavvur qiling, qani edi O'zbekistonda umuman mana shunday ehtiyojmand qatlam qolmasa, masalan, hamma boy badavlat qayerga pulingni berishni bilmayapsan. O'ylaymanki, shunda biz alohida bir ko'rsatuv qilamiz. Unda keyin domlalardan so'raymiz. Endi nima qilsin odamlar? O'zbekistonda hammasi mana hech kim qolmadi-ku, hech bir joy qolmadi. Nima qilamiz degan savolni o'ylaymanki, kelgusi ko'rsatuvlarda beramiz. Kattakon rahmat. Aka, o'zingiz va'da berdingiz-ku, hayitda 3-kunda so'yib beraman deb. Men sizga ishonib boshqa qassob gaplashmadim. Hozir qayerdan topaman oxirgi kunida qassobni? Yo'q, unga ham qildim, uni ham vaqti yo'q ekan. Mayli, rahmat. Bir narsa qilarman. Ha, qo'shni. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, kayfiyatingiz yo'q. Qurbonlik qilaman deb bitta qassob gaplashib qo'ydim. Hayitda 3-kunda so'yib beraman dedi. Hozir telefon qilsam, qo'y so'yishga uzoqroqqa ketib qoldim dedi. Hozir men unga ishonib hech narsaga harakat qilmadim. Endi qo'yni ham o'zim topishim kerak, qassobni ham topishim kerak. O'zingiz bilasiz, muammo hozir. Endi hozir haqdorlarni topib, uni tarqatish ham bor. Ulguramanmi yo'qmi, ikkilanib qoldim. Albatta ulgurasiz. Buni yo'li oson. Men ham har yili qurbonlik qilaman. Vaqf xayriya jamoat fondi orqali. Vaqf fondi deysizmi? Ha, telefoningizni oling. Internet orqali vaqf.uz saytiga kirib, menyular qatoridan qurbonlik bo'limiga o'tasiz va imkoniyatingizdan kelib chiqib, o'zingizga qulay bo'lgan narxni va jonliqni tanlaysiz. Buyurtma berish tugmasi orqali Telegram botiga o'tib, to'lovni amalga oshirasiz. Kimning nomidan qurbonlik qilayotganingizni yozib qoldirasiz. Shaffoflikni ta'minlash uchun sizni ushbu bot orqali jarayondan xabardor qilishadi. Qo'shimcha ma'lumot uchun ushbu telefon raqami orqali bog'lanishingiz mumkin. Eng muhimi, haqiqiy haqdorlarga yetib boradi qilgan ehsoningiz. Shunda hozir hammasini mana shu telefon orqali bajarsa bo'ladi. Albatta. Uyda o'tirib bajarsangiz bo'ladi. Ana bo'ldi. Shunda hozir qurbonlik qilib bo'ldimmi? Albatta. Ishingiz hal. Qoyil, baraka topishsan aka. Buni qarang. Juda ham oson qilib qo'yishibdi. Sizga ham katta rahmat. Ehsonlaringizni Alloh qabul qilsin. Rahmat.